Namangan shahrida yashovchi 1980-yilda tug'ilgan, muqaddam jinoyat kodeksining 131-moddasi bilan 2 marotaba sudlangan ayol Davlatobod tumanida joylashgan yashash xonadonida fohishaxona tashkil etib, mijozlarga intim xizmat ko'rsatib kelayotganligi to'g'risida tezkor ma'lumot kelib tushdi. Ma'lumotga asosan, joriy yilning 28-may kuni viloyat ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, axloq va sog'liqqa qarshi jinoyatlar bilan kurashish bo'linmasi xodimlari tomonidan tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida ma'lumotda nomi ko'rsatilgan ayol tadbirning shartli ishtirokchisidan 400 ming so'm pullarni olib, yashash uyida Uychi tumanida yashovchi 1984-yilda tug'ilgan ayol bilan jinsiy aloqa qilishlari uchun sharoit yaratib bergan vaqtda ushlandi. O'qishmachilik qilib, demak, jinsiy aloqa qilishlari uchun sharoit yaratib berganligi uchun o'g'irligi aniqlandi mana. Ay, bizga problemasiz. Ha? Sizga hech kim tuhmat qilib, boshqa qilmayapti. Noqonuniy harakat qilmadingmi?